край, синьорита, изысканность, новую жизнь, одержимость рвут коготки. Новая искренность. Тут разговоры о том, что и в горе, и в радости. Невкусные сладости, детка, очнись, Антарктида начинается здесь, в родном Вайс-Сити. Бам-бам, беги, день начинается, проснулся, беги. Джунгли рычат, но благо ноги накормят. Серый день перемен здесь не помнят. Переместиться бы в тепляки. Ледяной лаки рисует шаги. Выведи меня живым из ринга, девочка, картинка. Просто потому, что не было тебя, не смогла сказать. Bu tomoni yeni tushadi. Xudo xolisa bitgan holatini keyingi videolarda ko'rsatamiz. Hatto mana shunaqa fasonda bo'ldi. Shunaqa fasonda bo'ldi mana. Plafonlarda o'rnlari teshib tayyor qilib qo'yilgan. Montajlarigacha o'zimiz qilganmiz. Xo'sh, yana nima? Eshik derazalar o'rnatilgan, atkoslargacha. Volna bilan qilingan atkoslar. Уже qatibdi. 1 gram sovuq kirmaydi, xudo xolasa. Hamma yo'q mana tayyor holatda. Endi bu uyga kosmetika qilinsa bo'ladi. Aboy shu narsalarni qilsa bo'ladi. Mana korobkalar tayyor. Yosh bolalar to'kdi usha olmasin deb zashta qilib qo'yganmiz. Mash holat. Besh yarimga 3,5 xona. Bu konditsioner o'rni. Bu vitichka. Mana shu vitichka. Vitichkaga yuzli turbadan qo'yib qo'yilgan. Ustalarda qo'li dard ko'rmasin.